Bir kuni Hazrati Payg'ambarimizni oldilariga Iblis kirib ketdi. Iblis bilan payg'ambarimiz muloqot qildilar. Uni qolgan sahobiylar kuzatib turishibdi. Shunda Iblis bir gap gapirdi payg'ambarimizga. Qayerda tug'ilasan desalar, payg'ambarimiz u javob berdi. O'sgan tirnoqlarning ichida dedi. Ikkinchisini aytdi. Harom tuklarning orasida dedi. O'sgan harom tuklarning orasida dedi. Uchinchisini aytdi. Uyilgan axlat uyumlarning ichida dedi. To'rtinchisini aytdi. Nikoh bo'lmagan er bilan xotinning o'rtasida dedi. Birodarlar, to'rtta joyda shayton tug'ilib olsa, qiyomatgacha o'lmas ekan badbaxt. Shuning uchun oilada axlat to'plab bo'lmas ekan. Tirnoqlarini olib yursin, o'ziga orastalikka e'tibor bersin.